Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Bugungi dasturimizda hamma fe'lidan ko'radi degan bizani bir o'zbeklardagi iboraga haqiqatan ham tasdiq sifatida bir necha misollarni keltirib bermoqchi edik. Chunki bular har bir insonga taalluqli, ya'ni bizani o'zimizda bir voqea bo'lib o'tgan. U erta qiz homilador bo'lib qoladi. Uni xolalari onasi bildirmasdan homilasi katta bo'lgani uchun tug'dirib olishadi. Tug'dirib olib bolani berib yuborishadi-da, shu bilan buni qiz bola qilib bir yigitga berishdan oldin rosa boshligi qotadi. Bir juvonni biz hozir uylamagan yigitga beryapmiz. Bu yoqqa qanday bo'lar ekan? Odam vijdoni ham qiynalyapti deyishadi, lekin bab berishadi. Keyin bilishsa turmushga chiqqandan so'ng kuyovligini bilishsa, u ham xuddi shunaqa qilib qizlarni yo'ldan urib, homilasi bilan tashlab ketadigan yigit bo'lib chiqadi. Ko'rasizmi, hamma fe'lidan ko'radi deyishadi. O'shaning uchun ham biz hozir nima demoqchimiz? Inson fe'lini juda chiroyli qilish kerak ekan. Qalbini nihoyatda go'zal qilish kerak ekan. Biz qalbimizni qanchalik go'zal qilsak, baba bizni yuz-yuziga beradi. Yuziga qanday beradi? Qalb go'zalligi nur faiz bo'ladi. Bu eng yuqori go'zallik hisoblanadi. O'shaning uchun ham ba'zan odamlar bilan gaplashganda aytishadi, "Jo yuzim menga yoqmadi. Ko'zlari qanaqadir aldam chiroyga o'xshaydi." Bu nima degani? Bu shu insonni qalbi haqidagi dalolat. O'shaning uchun ham fe'lidan ko'radi deganda nimaga onalarga aytamiz, ko'proq qizlaringiz, masalan, o'g'illar bilan ko'proq gaplashish kerak, fe'lini chiroyli qilish kerak deganda ba'zan onalar qizlariga o'qishga yoki qaysidir hunarga ham zo'rlagan voqealarni eshitib qolamiz. Bizani oldimizga ham bir ayol keldilar, shunaqa ko'p tush ko'raman. Bir xilda tush ko'raman. G'assolingni bo'ynimga olish kishim kerak ekan dedilar. Albatta biz aytdik, biz bu sohani tushunmaymiz. Balkim shu g'assollar bilan borib gaplashib ko'rsangiz tuzik dedik. Shu ayol bir g'assolni oldilariga borib, shunaqa tush ko'raman, nima qilsam ekan desalar, agar sizga Alloh tomonidan berilgan bo'lsa, albatta yo'lingiz ochiladi va g'assol bo'lishingiz mumkin. Lekin-da mani qaynanam ham g'assol edilar. Ular qizlarini zo'rlaganlar, g'assol bo'lasan deb turib olganlar. Qizlari hech ham unamaganda urishib-urishib oxiri zo'rlayverganlaridan keyin g'assollikka birinchi martasi tushib borib, mayitni ko'ngli tortmay qanaqadir hazar qilib yuvgan ekanlar. Ana shu hazar qilib yuvayotganlarida mayitni qo'li zarba bilan ko'krak qafasiga kelib urilganda ko'kragi og'rib, keyin mazasi bo'lmay, ertasi kuni kundan kunga mazasi qochib, shu bilan onkologiyaga aylanib qazo qildilar. Ikkinchi qizlarini zo'rlabdilar. Endi sani keling g'assol bo'lish deb u qizlardan ham xavotir olsa ham bab zo'rlab borasanchi borasan deb g'assollikka billa olib boribdilar. Kechqurun qo'rqmadimikan, nima bo'ldikan deb borib ko'rsalar, ertalab ne ko'z bilan ko'rsalar, butun yuzlariga hamma yog'iga juda xunimaydi toshmalar toshib ketibdi. Hali qizlari bir burchida g'alati ahvolda o'tirganmish. Bitta fe'lga yarashur deganimizda farzand nimani xohlasa shu kasbga berish kerak. Ota-onani masalan o'zini xohishi bilan bo'lish kerak emas bu narsalar. O'shaning uchun ham farzandingiz kattami, kichkinami, maktabdami, uzatilganmi yoki farzandlari kattami, baba, ona, ona. O'sha ona to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak ekan. Agar noto'g'ri bo'lsa, mana mamnaqa fojialarga kelib qolishi mumkin ekan. Biz bekorga aytayotganimiz yo'q. Hamma fe'lidan ko'radi deb. Chunki inson namoz o'qishi mumkin, ammo amali bo'lmasligi mumkin. Kibri bo'lishi mumkin. Ba'zi shunaqa odamlarni eshitasan.
Şu namaz adam bazen ikinci adamından söyledi. Namazı kısmı yok hali başlamadım dediğinde kanı kadar kibrini kurasan, kanı kadar nazarı ilmiyotken haletlerini kurasan bu amal noto'g'ri deyilgan. Çünkü adam halisan lillo bo'lsa, hamma bir xilda qalban qarasa, ana şu qalbi chiroyli bo'lsa, amali ham o'zi bilan hamisha birga chiroyli bo'ladi. Oshaning uchun ham biz masalan ota-onalar farzandlar o'ziga ham kasb hunar o'rgatayotganda qalbiga quloq solish o'zi kerak va nimani xohlayapti farzand o'zi. Ana shunga qarab bizani kelajak o'zida darajati ham, kasbi ham, hunari ham yaxshi bo'lishida bizani juda ham katta yordamimizni tegadi o'zbek ayimdan. Keyingi dasturda uchrashguncha xayr sog' bo'linglar.